Assalomu alaykum azizlar. Kanalimga xush kelibsiz. Bugungi mana shu video orqali men sizlarga bir qancha motivatsion bir g'oyalarni, fikrlarni bermoqchiman. Aslida bu video ko'proq qizlarga bag'ishlanadi. Ya'ni bugun men sizlarga aytib bermoqchi bo'lgan ayol hayoti davomida ko'plab qiyinchiliklarga erishgan va oramizda bundan-da, ya'ni mana shu ayol boshidan o'tkazgan qiyinchiliklardan-da ko'proq qiyinchiliklarni o'z boshidan o'tkazayotgan qizlarimiz, ayollarimiz juda ham ko'p. Va ularga murojaat qilib, men mana shu ayol haqida ularga biroz aytib bermoqchiman. O'ylaymanki, mana shu motivatsion videoni ko'rganingizdan keyin siz ham biroz hayotga umid bilan boqasiz. Va inshaalloh, nafaqat bu ayol Bu ayoldan da buyukroq bo'lgan ayollar kabi siz ham hayotingizda kelajakda inshaalloh ko'plab yutuqlarni qo'lga kiritasiz. Barchamiz Harry Potter filmini ko'rganmiz, to'g'rimi? Kitobini-chi? Ishonchim komilki, kitobini ham o'qiganlar oramizda juda ko'p topiladi. Lekin ushbu kitobning yozilish tarixiga qiziqib ko'rganlar menimcha oz bo'lsa kerak. 7 qismlik bu kitobning birinchisi 1997-yilda 26-iyunda chop etilgan va olamshumul mashhurlikka erishgan. Afsungar Gari ismli bolaning sarguzashtlaridan hikoya qiluvchi kitob asosida 7 seriyalik filmlar suratga olingan. Buni 7 yoshdan 70 yoshgacha menimcha biladi va ko'pchilik qayta-qayta bu filmni tomosha qilib chiqqan. I'm Harry, Harry Potter. So is it true? I mean Filmning shuhrati ham kitoblarinikidan qolishmaydi aslida. Uni yozgan Joan Rowling o'zining hayotda erishgan hamma yutuqlariga mana shu kitoblarni sababchi deb biladi. Chunki uning oldingi hayoti havas qiladigan bo'lmagan. Mana, kim haqida sizga gapirib bermoqchi ekanligimni ham tushunib oldingiz. Keling, bir oz sizga Joan haqida ma'lumot bersam. 17 yoshida kollejga kira olmaydi. 25 yoshida esa uning onasi xastalikdan vafot etadi. Va oradan 1 yil o'tib, u farzandini tushirib qo'yadi. 27 yoshida esa turmush quradi. Ammo endi baxtli bo'laman degan xayollari puch bo'lib chiqadi. Turmush o'rtog'i tomonidan muttasil kamsitishlar va haqoratlarga uchragan. Shu azoblar ichida turib qizaloqli bo'ladi. Oxir-oqibat azoblarga chida olmasdan 28 yoshida ajrashishga qaror qiladi. O'sha yili qattiq tushkunlikka va umidsizlikka tushib 29 yoshida ijtimoiy nafaqada kun ko'ruvchi yolg'iz ona maqomida kun ko'ra boshlaydi. 30 yoshga to'lganida esa u o'z joniga qasd qilmoqchi bo'ladi. Ammo oxirgi soniyada o'zini to'xtatib qoladi. Shundan so'ng butun diqqatini o'zi sevgan va qoil maqom qilib uddalaydigan ishga qaratadi. Bu esa yozish, ijod qilish edi. Joan yozishni juda ham yaxshi ko'rardi. Kelgusi yili uning ilk kitobi nashrdan chiqadi. 35 yoshiga kelib esa u 4ta kitob chiqarib bo'lgandi. Va o'sha yili yilning eng zo'r yozuvchisi mukofotini qo'lga kiritadi. 42 yoshida kitobi chop etilganining birinchi kunidayoq 11 million nusxa sotadi. Va bu uning eng katta muvaffaqiyatlaridan biri edi. Bu 30 yoshida hayotni tark etmoqchi bo'lgan Joanning muvaffaqiyatlaridan biri edi xolos. Hozirgi kunda Harry Potter bu xalqaro brendga aylangan va uning qiymati 15 milliard AQSh dollaridan qimmatroqga baholanadigan qahramon. Azizlarim, sinov dunyosida o'yin shartlari shunday. Inson o'zligini topishi uchun hayotning past va balandliklarida yurib ko'rishi. Hayotning sinovlarida toplanishi kerak. Shundagina u yashagan bo'ladi. Qiyinchiliklar bizni biz qiladi. Shuning uchun qoqilsangiz turing.
yerga qulasangiz, ko'kka sapching. Balandroq parvozlar sizni kutmoqda. Eng muhimi, mehnat qilishdan qochmang. Sevgan ishingizni topguningizcha izlanavering. Bir kun albat muvaffaqiyat sizniki bo'ladi.